Assalomu alaykum xalq. Va nihoyat hamma kutgan video. O'zbekistondagi barcha imtiyozlarni qanaqa tartibda ishlashi haqida batafsil misollar bilan tushuntirib berilganligi haqidagi video bo'ladi bu. Bu videoni oxirigacha ko'rsanglar, hamma imtiyozlarni qanaqa tartibda ishlashini va qanday qilib tanlash kerakligini o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Bizda hozirgi kunda 20 dan ziyodroq imtiyozlar bor ekan oliy ta'lim muassasasiga qabul uchun. Mana shu 20 dan ziyodroq bo'lganlar orasida 20 tasini tanlab oldim. Bu juda ham ko'pchilikda bo'lgan va tushunishda biroz qiyinchilik bo'ladigan imtiyozlar bo'lganligi uchun mana shu 20 tasini tanlab oldim. Mana shu 20 tani birma-bir tahlil qilishni boshlaymiz. Demak, bizdagi birinchi imtiyoz bu 2% lik nogironligi bo'lgan shaxslar uchun ajratilgan kvotalar. Bu kvotalar qanaqa hisoblanadi? Bu kvotalar O'zbekiston Respublikasida oliy ta'lim muassasalariga ajratilgan umumiy kvotalar, ya'ni kunduzgi, kechki va masofaviy tartib uchun ajratilgan umumiy kvotalar sonini 2% miqdorida kvotalar ajratiladi. Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi hamda bilim va malakalarni baholash agentligi tomonidan berilgan ma'lumotlarga ko'ra, bu yili kunduzgi, kechki va masofaviy uchun oliy ta'lim muassasalariga 205.600 ta kvota ajratilgan. Endi mana shu umumiy kvotalar sonini 2% ni ajratib oladigan bo'lsak, 4112 ta kvota kelib chiqadi va bizda 2% lik kvotalarni umumiy soni chiqyapti 4112 ta. Bu kvotalarni ishlash mexanizmi shunaqaki, bu universitetlar uchun maxsus ajratilgan bo'ladi. Ya'ni muayyan universitet uchun muayyan kvota ajratilgan bo'ladi va muayyan turi uchun. Masalan, oladigan bo'lsak, O'zbekiston Milliy universiteti. Milliy universitetni kunduzgi, kechki va masofaviy o'qishlari uchun kvotalar har xil ajratilgan bo'ladi. Umumiy uchun ko'radigan bo'lsak, mana shu yilga 119 ta kvota ajratilgan. Shundan 84 tasi kunduzgi, 11 tasi kechki va 24 dona masofaviyga ajratilgan. Endi o'qishga qabul qilinishda qanaqa tartibda bo'lish kerak bu? Sizlar BMda olgan ballinglar bilan o'sha universitetga topshirganlar orasida bellashasizlar. Masalan, Milliy universitetni kunduzgisini olamiz. 84 ta kvota ajratilgan. Bu 84 ta kvota Milliy universitetning o'zi uchun belgilangan, yo'nalishlarga emas. Shuning uchun Milliy universitet topshirgan 2% kvotasi bor hamma odamlarning orasidan eng yuqori 84 ta odam bunga kira olishi mumkin. Misol uchun eng tepasi 170 olgan, 170 dan boshlab 84 gacha tushib boradi. Deylik 84-o'rinda 110 ball bor. Sizlar 110 balldan oshirgan bo'lsalaring, unda Milliy universitetga kirgan bo'lasizlar. Yo'nalishni ahamiyati yo'q, muhimi universitet tanlash bo'ladi bunda. Va shuni ham aytib o'tish kerak, bu imtiyoz beshala yo'nalish uchun ham ishlaydi. Ya'ni ko'p imtiyozlar faqat birinchiga va kunduzgiga ishlasa, bu imtiyoz barchasi uchun ishlaydi. Bizda keyingi imtiyoz bu 1% lik imtiyoz hisoblanadi. Bu imtiyoz mehribonlik uylari bolalari yoki bo'lmasam kichik hajmli mehribonlik uylariga, undan tashqari ota-onalik huquqidan mahrum bo'lgan, ota-onasi bedarak yo'qolgan yoki bo'lmasa muomalaga layoqatsiz deb topilgan bolalar yoki patronat shartnomasi bilan berilgan bolalar, mana shu bolalar uchun ajratilgan imtiyoz hisoblanadi. Bu imtiyoz ham xuddi nogironligi bo'lgan shaxslarning 2% lik imtiyoziga o'xshash tartibda ishlaydi, lekin bu 2% emas, balki 1% deb belgilanadi. Xuddi shunaqa umumiy kvotalar 205.600 ta kvotaning ichidan 2056 ta 1% chiqarib olinadi va mana shuncha bolaga grant beriladi. Bu imtiyoz ham xuddi nogironligi bo'lgan shaxslarning imtiyozi kabi ishlaydi. Universitet miqyosida va kunduzgi, kechki va masofaviy ta'lim uchun kvotalar ajratilgan bo'ladi. Va nihoyat ko'pchilik so'ragan, juda ham katta muammo bo'lgan O'zbekistonda IIV, Ichki ishlar vazirligining kvotasi. Qaranglar, bu narsani men sizlarga qanaqa tartibda ishlaganini aytib beraman. Ichki ishlar vazirligining imtiyozi o'zi dastlab chiqarilgan paytda universitet taqsimoti sifatida belgilanadi. Misol uchun keltiradigan bo'lsak, 2022-yilda kvotalar soni e'lon qilingan paytda Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti uchun bir donagina qabul berilgan. Lekin o'tgan yildan boshlab IIVning imtiyozi ham xuddi qurolli kuchlarning imtiyozi kabi ishlay boshladi. Ya'ni umumiy tartibga o'tkazildi. Universitet taqsimoti bo'lmaydi. O'sha yil e'lon qilingan grantlarning sonini 5% miqdorda qo'shimcha grant e'lon qilinadi va o'sha 1828 ta kvotani ichiga kirsa bo'ldi, istalgan tanlagan universitetiga yoki yo'nalishiga kira oladi. Bu yil umumiy grantlar soni 36562 ta etib belgilandi va 36562 tani 5% ni oladigan bo'lsak, 1828 ta chiqadi. 1828 ta kvota mana shu yil uchun IIV xodimi farzandlari uchun imtiyoz sifatida berildi. Endi bu qanday tartibda tayinlanadi? Bu faqat kunduzgiga tayinlanadi va birinchi ta'lim yo'nalishlariga ishlaydi. Birinchi ta'lim yo'nalishlarini tanlayotganda nimaga e'tibor berish kerak? Bu yerda eng muhim rol o'ynaydigan narsa bu sizlarni to'plagan ballinglar.
Mandat.uz saytiga kirib, o'tgan yilgi mana shu 1828 taga o'xshagan kvotani eng pasti necha bo'lganini ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Men sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Bu hammasi uchun ishlaydi. IIVniki 68 ball bo'lgan. 68 ball to'plagan odam mana shu 1828 tani ichiga kirgan. Va bu yil mana 1828 ta kvota deb berildi. Bu yildagi juda ham ko'p sertifikatlar hisobiga ballar oshishi kutilyapti. Lekin shunga qaramasdan bu juda ham 150-160 darajada bo'lib ketmaydi. Oshib borsa bir 110-120 bo'lishi mumkin, maksimal bo'lsa. Demak, umumiy xulosa sifatida sizlarga yo'nalish yoki universitet umuman muhim emas. Muhimi sizlarni olgan balinglar 1828 dan ichiga kirsa, o'qishga kirasizlar. Bo'ldi. Shu sababli balni olib qo'ygandan keyin endi foydasi yo'q. Universitet tanlash yoki yo'nalish tanlashni. Qaysi yo'nalishni tanlasam kiraman, qaysi universitetni tanlasam kiraman yoki kira olmayman degan savollarni berish mutlaqo ahamiyatsiz. Endi mana shu olgan balinglar bilan ishtirok etasizlar. Qaysi universitet tanlamaysizlar, viloyatda bitta universitet tanlamaysizlarmi yoki diplomatiyani tanlamaysizlarmi? Mana shu 1828 dan ichiga kirishinglar kerak bo'ladi. Qurolli kuchlar va Milliy gvardiya imtiyozi haqida gaplashamiz. Demak, bu imtiyozdan 5% miqdorda ajratilinadi. Mana shu yili 36562 ta grant kvota belgilangan bo'lsa, mana shuni 5% miqdorda 1828 ta kvota belgilangan. Mana shu qurolli kuchlarning 5% imtiyozini belgilashimizda qurolli kuchlarning ichida ham alohida bo'limlari bor. Bu bo'limlar uchun alohida belgilab qo'yilgan. Misol uchun, shu yilni oladigan bo'lsak, Mudofaa vazirligi uchun 813 ta, Harbiy prokuratura uchun 9 ta, Ichki ishlar vazirligi uchun 124 ta, Favqulodda vaziyatlar vazirligi uchun 238 ta va yana Davlat xavfsizlik xizmati uchun 570 ta, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Davlat xavfsizlik xizmati uchun 37 ta, O'zbekiston Respublikasi Elektron texnologiyalarni rivojlantirish markazi uchun esa 37 ta qo'shimcha davlat grant kvotasi belgilangan. Va buni yonida yana aytadigan bo'lsak, davlat grant asosida Milliy gvardiyaniki davlat grant asosida qo'shimcha qabul uchun 731 ta kvota belgilangan. Demak, bular qanaqa tartibda musobaqalashadi? Endi bular universitetga topshirayotgan paytda umumiy qurolli kuchlar emas, balki o'zlari uchun berilgan kvota doirasida kurashadi. Masalan, Harbiy prokuraturani bolalari Favqulodda vaziyatlar vazirligi uchun berilgan kvota uchun kurashmaydi. 9 dona kvota berilganmi? Mana shu Harbiy prokuratura tomonidan berilgan imtiyoz bilan topshirgan eng yuqori ball to'plagan 9 ta odam butun respublika bo'yicha universitetlarga qabul qilinadi. Misol uchun eng tepasida 180 turibdi va 9-o'rinda 101 turibdi. Mana shu 9 ta bola O'zbekistondagi istalgan universitetga kirsa bo'ladi. Yoki Mudofaa vazirligini. Mudofaa vazirligi uchun 813 ta kvota berilgan shu yilga, to'g'rimi? Mana shu 813 ta bola eng yuqori ballni to'plashsa bo'ldi. Mudofaa vazirligi tomonidan berilgan imtiyoz bilan oliy ta'lim muassasasiga topshirgan va eng yuqori ball to'plagan 813 ta odam. Birinchisi 189, 813-o'rinda esa 68 ball bor deylik. 68 ball o'tish balli hisoblangan bo'ladi va boshqalariga aralashmaydi. Faqatgina o'zlari doirasida kurashadi. Milliy gvardiyaniki bo'lsa umuman boshqacha, bulardan alohida hisoblangan bo'ladi. Ya'ni qurolli kuchlar uchun alohida 1828 ta belgilangan, Milliy gvardiya uchun alohida 731 ta berilgan. Bu 2% lik qo'shimcha davlat granti bo'ladi. Boyagi 36562 dan 2% 731 ta bo'ladi. Bular ham xuddi shunaqa qolganlarga aralashmaydi. Faqatgina Milliy gvardiya xodimlari farzandlari uchun berilgan kvota bilan topshirganlar orasida kurashadi va eng yuqori ball to'plagan 731 ta odam O'zbekistondagi istalgan universitetga, istalgan yo'nalishga kira oladi. Harbiy qism qo'mondonligi tavsiyanomasiga ega bo'lganlar uchun tizim qanaqa ishlaydi? Harbiy qism qo'mondonligi tavsiyanomasiga ega bo'lganlar uchun ham 5% kvota belgilangan. Lekin bu yerda yana bitta narsa bor. Grantdan tashqari kontrakt uchun ham maxsus o'rinlar ajratilgan. Mana shu yili 1828 ta grant uchun kvota belgilangan bo'lsa, 5965 ta kontrakt uchun kvota belgilangan. Demak, maqsad kvota degan bo'lsak, bu qanaqa ishlaydi? Bu ham universitetlar uchun taqsimlangan bo'ladi. Shu bilan birga kunduzgi va kechki uchun alohida chiqarilgan bo'ladi. Masalan, yana Milliy universitetni oladigan bo'lsak, mana shu yili jami 210 ta kvota belgilangan va shundan 49 tasi grantga belgilangan va kontraktga 161 tasi belgilangan. Demak, mana shu harbiy qism qo'mondonlik tavsiyanomasiga ega bo'lganlardan aytaylik 70 tasi topshirdi Milliy universitetga. Yo'nalishning ahamiyati yo'q. Milliy universitetga topshirdi 70 tasi. Va shu 70 tadan 49 ta eng yuqori ball to'plagan odam grantga kiradi va 49-dan keyingi topshirgan 21 ta odam esa kontraktga kiradi. Va 70 ta bo'lish shart emas, 70 dan oshib ketgan qolganlari ham, misol uchun 100 ta odam topshirsa, 49 tasi grantga, qolgan 51 tasi kontraktga kira oladi. Ya'ni bularni kontraktga kirish uchun ham qo'shimcha qabul belgilangan. Bu umumiy kvotalar soniga ta'sir qilmaydi, ulardan tashqari bo'ladi. Ularga ko'proq
ko'proq imkoniyat yaratib berish maqsadida qilingan. Yuqorida aytib o'tilgan kvotalarning barchasi harbiy qism qo'mondonlik tavsiyanomasiga ega bo'lganlar uchun kunduzgi shakli uchun belgilangan edi. Ya'ni kunduzgini o'zi uchun 5965 ta kvota belgilangan kontraktga. Endi bizda kechki ta'lim ham bor. Kechki ta'lim uchun alohida belgilangan. Kechki ta'lim uchun esa bizda 1447 ta kvota belgilangan to'lov kontrakt asosida qabul qilinishi uchun. Bu ham avvalgidek universitetlar miqyosida taqsimlangan bo'ladi. Milliyda ko'rsatamiz, ya'ni har doimgidek 28 ta kvota berilgan. Mana shu 28 ta odam kechkisiga topshirsa bo'ladi. Endi mana shu harbiy qism qo'mondonligi tavsiyanomasiga ega bo'lganlar uchun masofaviy ta'lim ham mavjud. Harbiy qism qo'mondonligi tavsiyanomasiga ega bo'lganlar uchun 1040 ta kvota belgilandi. Mana shu 1040 ta odam O'zbekistonda respublika bo'yicha universitetlar taqsimotiga belgilangan holda topshira oladi va o'qisa bo'ladi to'lov kontrakt evaziga. Yana milliyni misol qilib keltiradigan bo'lsam, bu yil 59 ta masofaviy kvota belgilandi milliy uchun. Demak, bunda ham xuddi yuqorida belgilab kelasizlar va fasga kelganda kechkini belgilagan 59 ta eng yuqori ball to'plagan odamlar kechkiga kira oladi. Va bu eng yuqori ball to'plaganlar deyotganim tepadagilardan grantdan, kontraktdan, kechkidan ortib qolgan eng yuqori ball to'plaganlar deyapman. Shu narsani inobatga olinglar. Bojxonachilar uchun ajratilgan qo'shimcha 2% lik davlat granti asosidagi kvota haqida gaplashamiz. Bu kvotalar universitetlar kesimida belgilangan. Ya'ni 2026-2027 o'quv yili uchun belgilangan 36562 ta kvotani 2% miqdorida 731 ta kvota belgilangan. Bu bilan qanday oliy ta'limga qabul bo'ladi? Bu imtiyoz O'zbekiston Respublikasidagi oliy ta'lim muassasalariga taqsimot sifatida belgilangan. Misol sifatida keltiradigan bo'lsak, shu yil O'zbekiston Milliy universiteti uchun 20 ta, Milliy universitet Jizzax filiali uchun 4 dona, irrigatsiya uchun 9 dona belgilangan. Demak, bu qanaqa tartibda ishlaydi? Milliy universitetga bojxona imtiyoziga ega bo'lganlardan 15 tasi topshirdi. 15 tadan eng yuqori ball to'plagan 9 ta odam mana shu milliyga kira olishi mumkin bo'ladi. Muhim 68 balldan oshirgan bo'lishlik bo'ldi. Va shuni yodda tutish kerakki, bu imtiyoz ham faqatgina kunduzgi va birinchi tanlangan ta'lim yo'nalishiga ishlaydi. Qolganlariga ishlamaydi. Agarda sizlar birinchi ta'lim yo'nalishlaringga kira olmadinglarmi, tamom. Ikkinchiga o'zlaring yiqqan ball bilan umumiy abituriyent sifatida ishtirok etasizlar, imtiyozlaring ishlamaydi. O'zbekistonda yangi imtiyoz turi ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalar uchun 10% qo'shimcha davlat granti asosidagi qabul e'lon qilindi bu yildan boshlab. Demak, 2026-2027 o'quv yilida bizga 36562 ta grant uchun kvota belgilandi. Mana shu 36562 tani 10% ni hisoblaydigan bo'lsak, 3656 ta kvota bo'ladi va mana shu imtiyozni olganlar mana shu 3656 ta grant uchun bellashishadi. Bu qanaqa tartibda ishlaydi endi oliy ta'lim muassasalariga kirishda? Bu kvota endi boshqacha belgilangan. Ya'ni universitet tanlamaysizlar bu yoqda. Universitet maxsus kvota ajratmaydi. Bu imtiyoz respublika bo'yicha keltirilgan barcha yo'nalishlar uchun belgilanadi. Aytaylik, pedagogika yo'nalishi, to'g'rimi? O'zbekistondagi ko'p universitetlarda bor mana shu yo'nalish. Lekin mana shu pedagogika yo'nalishi uchun butun O'zbekiston bo'ylab 21 dona kvota ajratilgan. Mana shu ijtimoiy reyestr ro'yxatida turasizmi? Mana shu imtiyoz bormi? Mana shu 21 ta eng yuqori ball to'plagan odam kira oladi va bu birinchi ta'lim yo'nalishi uchun ishlaydi. Mana shu keltirilgan ro'yxatda ko'p yo'nalishlarda o'rtacha 20 ta 30 ta atrofida kvota berilgan, lekin yuqori bo'lgan yo'nalishlar, misol uchun xalqaro munosabatlar, jahon iqtisodiyoti va xalqaro iqtisodiy munosabatlar kabi yo'nalishlar uchun 4 ta 6 tadan kvota bergan. Eng ko'p kvota bergan top 5 talik ro'yxat tuzganman. Birinchisi bu filologiya va tillarni o'qitishga 127 ta kvota berilgan, respublika bo'ylab albatta. Va davolash ishi uchun 135 ta, matematika uchun 98 ta, energetika muhandisligi uchun 97 ta va kimyo uchun 83 ta kvota belgilangan. Respublika bo'yicha mana shu eng yuqori ball to'plagan 83 ta odam kimyo yo'nalishiga kirib, grantda o'qishi mumkin bo'ladi. 4 yillikda. Juda ham ko'pchilik odam aytgan imtiyozlar buncha ko'payib ketdi, o'rmonchilar uchun imtiyoz chiqib ketdimi deb aytishdi. Bu o'rmonchilar uchun berilgan imtiyoz faqatgina o'rmonchilik va aholi yashash joylarini ko'kalamzorlashtirish yo'nalishi uchun amal qiladigan imtiyoz hisoblanadi. Bunda 5 donagina universitet uchun kvotalar belgilangan. Va mana shu yo'nalish uchun 35 ta grant belgilangan. Agrarni ko'radigan bo'lsak 12 ta, Qoraqalpog'istonnikini ko'radigan bo'lsak 9 ta. Umumiy mana shunaqa ro'yxat berilgan. Maqsadli ta'lim. Maqsadli ta'limni o'zini bir necha turlari bor. Ko'pchilik savol bergan, maqsadli ta'lim nima? Qanaqa qilib kirsak bo'ladi? 4 yillik grant berilargan u narsaga. Nima qilsak bo'ladi bunga kirish uchun deb aytishdi. Ko'pchilik joylarda, ko'pchilik yo'nalishlarda maqsadli ta'lim yo'q. Maqsadli ta'lim faqatgina o'sha kadr yetishmovchiligidan, o'sha hudud tomonidan, nima deydi, aytadigan, oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, o'sha hudud grant to'lab berish hisobiga ular bitta odamni o'qitib o'zlariga kadr qilib oladi. Ya'ni maqsadli ta'limda o'qisalaring, kelajakda sizlar u yerda ishlab berishlaring kerak bo'ladi. Aynan o'sha joyda.
ishlab berib, aynan o'sha yerda ishlab berishlaring kerak bo'ladi. Va bu ishlash jarayonida sizlar oyliklaringizni o'zlaring olasizlar. U yerga bepul ishlab berilmaydi. Bemalol sizlar o'zlaring ishlasalaring bo'ladi va qo'shimchasiga uzoq hududda ishlaganlik uchun bizda qo'shimcha bonuslar ham bo'ladi. Bu maxsus yo'nalishlar uchun belgilangan bo'ladi. Hammasida ham yo'q. Aytaylik, xalqaro munosabatlar, yurisprudensiya shunga o'xshagan yo'nalishlar uchun belgilamaydi bu maqsadli. Masalan, mana shu 2026-2027 o'quv yili uchun oliy ma'lumotli kadrlar maktab ta'limi uchun kvota belgilangan. Sizlarga aytadigan bo'lsam, misol uchun O'zbekiston bo'yicha 648 ta belgilangan. Nukus davlat pedagogika instituti tomonidan 33 ta bor. O'zbek guruhlari uchun 30 ta, rus guruhlari uchun 3 ta. Shu yerda bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Yuqorida aytilgan barcha imtiyozlar bor-ku, hammasini aytib keldim. 10 tadan ziyod bo'ldi. Bularning hammasi aralash bo'ladi. Ya'ni til guruhi uchun alohida hisoblangan kvotalar belgilanmagan. Bizda ko'pchilik universitetlarda o'zbek guruhlari uchun 100 ta kvota belgilangan bo'lsa, birorta yo'nalish bo'yicha. Rus guruhi uchun aytaylik, u yerda 25 ta belgilangan bo'ladi, kam bo'ladi. Imtiyozlar doirasida esa bu narsa belgilanmagan. Ya'ni IIB xodimi uchun 1828 ta belgilangan bo'lsa, o'sha 1828 tani 1500 tasi o'zbek guruhi uchun, 328 tasi rus guruhi uchun deb belgilanmagan. 1828 ta aralash ta'lim tilini o'zlari tanlab olishadi. Baribir shu 1828 tani ichiga kirsa bo'ldi. Muammo joyi yo'q bu yerda. Lekin bu maqsadli ta'lim bo'lganligi uchun bu yerda o'zlari belgilab qo'yishgan. Aytganimdek, 30 ta o'zbek guruhlari uchun, 3 ta rus guruhlari uchun belgilangan. Bizda sog'liqni saqlash va san'at yo'nalishida ham maqsadli kvotalar belgilangan. Aytaylik, sog'liqni saqlash uchun respublika bo'yicha 1031 ta kvota belgilangan. Grant, 4 yillik grant. Va san'at bo'yicha respublika bo'yicha jami 4 dona grant belgilangan va buni barchasi O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti tomonidan berilgan. Xotin-qizlar uchun yana bitta qo'shimcha qabul kvotasi to'lov kontrakti evaziga. Bu to'lov kontrakti evaziga qabul qanaqa imtiyoz hisoblanadi? Bu imtiyoz o'zini mutaxassisligi bo'yicha 5 yil stajga ega bo'lgan xotin-qizlar uchun to'lov kontrakti asosida oliy ta'lim muassasasiga qabul hisoblanadi. Bu qabulda ham universitetlar miqyosida belgilangan bo'ladi. Aytaylik, Milliy universitetda 20 ta, O'zbekiston Milliy pedagogika universitetida 100 ta, umumiy O'zbekiston bo'yicha 2500 ta kvota belgilangan. Bu uchun aytilgandek 5 yillik ish stajiga ega bo'lgan bo'lishingiz kerak mutaxassislik bo'yicha va topshirasiz. Misol uchun Milliy universitetga topshiradigan bo'lsangiz, yuqori ball olgan 20 ta xotin-qizlar to'lov kontrakt evaziga o'qishga qabul qilinishi mumkin bo'ladi. Xotin-qizlar uchun ajratilgan 4% grant qanaqa ishlaydi? Bu 4% kvota yuqorida aytilgandek umumiy belgilangan grantlar 2026-2027 o'quv yili uchun bizda 36562 ta grant e'lon qilindi, to'g'rimi? Endi mana shu 36562 ta grantga qo'shimcha davlat granti asosida 4% e'lon qilinadi xotin-qizlar uchun va bu 1762 ta bo'lar edi aslida avvalgidek bo'lganda, o'z holicha qoldirilganda. Lekin prezidentimiz tomonidan oliy ta'lim muassasalarida xotin-qizlarning ulushini ko'paytirish uchun bu kvota 4000 taga yetkazilgan. Bir necha yil oldin 2000 ta edi va o'tgan yili va mana shu yil uchun 4000 taga yetkazilgan. Ya'ni 4000 ta xotin-qizlar 4% bilan qabul qilinadi deb aytilgan. Va bu imtiyoz qanaqa ishlaydi? Bu imtiyoz universitetga qabul qilishda bal muhim rol o'ynaydi, to'g'ri, lekin bu respublika bo'yicha kurashilmaydi. Siz mana shu tavsiyanomani qayerdan olgansiz? Ana shu bo'yicha kurashasiz. Aytaylik, Samarqand viloyatidan. Samarqand viloyati uchun 2026-2027 o'quv yilida 4% xotin-qizlar kvotasi umumiy miqdori 445 ta belgilangan. Va mana shu 445 ta Samarqand viloyatidagi xotin-qizlarning eng yuqori ball to'plagan, mana shu eng yuqori ball to'plagan 445 ta o'zini turlari bor. Aniq va tabiiy fanlar, texnika fanlari, tibbiyot fanlari va boshqalar bor. Mana shu 4 ta fan turkumiga ega bo'lgan yo'nalishlardan topshiradi va o'sha mana aniq va tabiiy fanlar yo'nalishidagi qizlar uchun Samarqand viloyatiga 101 ta kvota belgilangan, to'g'rimi? Mana shu 101 tani orasidan kurashadi. Eng yuqori ball to'plagan 101 ta odam mana aniq va tabiiy fanlarga topshirdi. 300 ta odam topshirdi deylik. Samarqand viloyati olingan tavsiyanomani 300 ta odam topshirdi. Endi mana shu 300 ta odam topshirgandan 101 tasi qabul qilinadi. 101 tasi eng yuqori ball to'plagan 101 tasi mana shu yo'nalishga topshirgan bo'lsa qabul qilinadi. Va undan keyin texnika fanlari bor. Texnika fanlari uchun Samarqand viloyatida xotin-qizlarga 14 ta kvota belgilangan. Deylik, bu yerga 30 ta qiz topshirdi. O'zbekiston Respublikasidagi istalgan universitetga, farqi yo'q. Muhimi u qayerdan olganligi. Istalgan universitetga topshirdi O'zbekiston bo'yicha. Mana shu 14 ta eng yuqori ball to'plaganlari kiradi. Bo'ldi va mana shu 14 ta, mana shu yuqorida aytilgan 25 tani odam, 25 ta bo'lsa, 25 dedimmi? O'zi 25 ta bo'lsa kerak. Xullas, shu 25 tani eng yuqori ball to'plagan 14 tasi texnikaga kira oladi.
xuddi shunaqa qolgan yo'nalishlarda ham ishlaydi. Va bu imtiyoz ham kunduzgi va birinchi ta'lim yo'nalishini tanlaganlar uchun ishlaydi. Ichki ishlar vazirligi imtiyozi bo'yicha o'zim ham 3-4 ta video chiqardim Instagram kanalimda. Instagram kanalimda ham shu ta'limga oid bo'lgan ma'lumotlar va bundan tashqari o'zim diplomatiyada o'qiyman, xalqaro huquq fakultetida. Mana shu diplomatiyani ichidagi hamma narsalarni olib chiqib ko'rsatib beraman Instagramda va ta'limga oid xabarlarni hammasini chiqarib boraman o'zim. Mana shu Instagram kanalimga qo'yganman 4 ta videoni va ichki ishlar imtiyozi bo'yicha Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi bilan bog'langanman. 2-3 marta bog'langanman va bittasini ko'rishinglar mumkin. Mana shu yerga chiqarib qo'yaman. To'liq o'sha gaplashilgan muloqot jarayonini ular ham tasdiqlashgan. Mana shu umumiy tartibda bo'lishi. IIVni imtiyozi chiqarilgan paytda, ya'ni hammaniki imtiyoz chiqarildi. O'sha paytda IIVga 2 ta imtiyoz, ya'ni hujjat tashlandi. Birinchisida universitetlar kesimida taqsimot qilib berilgandi. Ikkinchisida umumiy taqsimot berildi, ya'ni 1800 umumiy bo'ladi. U universitet taqsimoti ishlamaydi. Ya'ni hozir aytyapti viloyatlarda kadrlari, ichki ishlar xodimlari hammasi aytishyapti ekanki, 175+ bo'lsa topshiringlar diplomatiyaga, bo'lmasa o'tmaydi deb aytyapti. O'tgan yilgi 68 dan yuqori bo'lgan, 68 bo'lgan o'tgan yili, lekin o'sha IIVni imtiyozi o'tish bali. Farqi yo'q, 1828 dan ichiga kirsa bo'ldi. 1828 o'shani ichiga kirgan bo'lsangiz, bo'ldi. O'tadi hammasi. Bo'ldi, 1828 dan ichiga kirsa, yo'nalish, universitet umuman ahamiyati yo'q. O'shani ichiga kira olsa bo'ldi. Bo'ldi, tushunarli. Shu bilan bizning imtiyozlarimiz tugadi. O'ylaymanki, barcha imtiyozlar bo'yicha hamma savollarga javob berildi. Bundan-da sodda qilib tushuntirishning iloji yo'q. Agarda tushunmagan bo'lsangiz, videoni qaytadan ko'rib oling. O'sha yerda bemalol yana tushunib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Sizlarga kerak bo'ladigan saytlarni aytdim. Bular mandat.uz saytidan sizlar o'tgan yilgi imtiyozlarni qanaqa bo'lganligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi, ya'ni o'tish ballari qanaqa bo'lganini. Bundan keyin YouTube ga ham mana shunaqa kattaroq mavzu bo'lganlari, ya'ni Instagramga chiqarib bo'lmaydiganlarini YouTube ga joylab boraman. Buni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. YouTube da ham albatta mana shunaqa batafsil tushuntirilgan video bo'ladi. Instagramda kamroq vaqt bo'lganligi uchun. To'g'ri, Instagramda mana ko'pchilik 1 minutlik, 30 sekundlik videolarda ta'limga oid bo'lganliklari ham. Meni eng kam video, misol uchun 1:30 yaqin kunlardan beri 1:30 qo'yilyapti. Undan oldingi kunlari 2 minut, 3 minut, даже 4 minutlik videolarim ham bor. Mana shunaqa tushuntirib berganman. Endi mana shunaqa umumiy tushuntirilish kerak bo'lgan videolar YouTube ga joylanadi. YouTube ga obuna bo'lib qo'ysanglar, bundan bexabar qolib ketmaysizlar. Meni boshqa ijtimoiy tarmoqlardan kuzatishingizni so'rab qolardim. Bu Telegram kanalim bor. Telegram kanalimda Instagramdan ham oldin chiqadi. Ya'ni qanaqa ma'lumot chiqsa, birinchi u yerga yuboraman va keyin Instagram uchun video olib, uni montaj qilib, keyin yuklayman. Va Telegramga, Instagramga va YouTube ga obuna bo'lib qo'yishlaring mumkin bo'ladi. Barcha yangiliklardan eng tezkor xabar topasizlar. Mana barcha imtiyozni tushunib oldik, to'g'rimi? Bizda allaqachon 189 ballni yig'ib qo'ygan yoki imtiyozi ham 170, 180 bo'lgan, allaqachon universitetlarni tanlab qo'ygan. Xullas, faqat dars boshlanishini kutib o'tirganlar bor-da, yoki umuman hamma uchun taalluqli-da bu. Sizlar uchun oliy ta'lim muassasalarida nima bor? Tizim qanaqa ishlaydi? O'zi universitetning ichi qanaqa bo'ladi? Agar Toshkentga kelayotgan bo'lsalaring, Toshkentda sizlarni nima muammolar kutib turibdi? Va yaqinda joriy qilingan grant taqsimoti tizimi, qanday qilib kontraktga kirgan bo'lsalaring, keyingi yili grantga chiqib olish yo'llari. Xullas, mana shunaqa barcha mavzular bo'yicha payshanba kuni 21:00 da men Telegram kanalimda webinar o'tkazyapman. Barchasini bafurja o'tirib hammasini gaplashib olamiz. Mana Telegram kanalimga link opisiyaga ham yuborib qo'yaman. Qo'shilib olsalaring bo'ladi. 21:00 da sizlarni Telegram kanalimda kutaman va o'sha yerda hammasini gaplashib olamiz. Men o'zim 4-kursman. Toshkentda 4-yil ketyapti yashashim. Mana shu 4 yil davomida nima xatolar qilganim, umumiy barchasi haqida gaplashamiz va sizlar universitetga kirganinglarda 3-kurs bo'lib kirasizlar. Ya'ni umuman tajribasi bo'lgan holda kirasizlar, hammasini bila olasizlar va kimdir maslahat so'rasa, maslahat beradigan darajaga chiqib olasizlar. Va bu ayniqsa diplomatiya talabalari uchun kerak bo'ladi, chunki diplomatiya haqida 0 dan prям 100% o'rganib olasizlar, ichini qanaqa ekanligini, tizimi, hamma narsasi haqida o'rgatib beraman diplomatiyaga kirganlar uchun.